Bugun siz bilan Qalqon akademiyasi tinglovchisining bir kunlik kun tartibini ko'rib chiqamiz. Tinglovchilar kunini yotoqxonada boshlashadi. Maxsus harbiy formani kiygan holda tinglovchilar avtobusda akademiyaga yo'l olishadi. Qalqon akademiyasida darslar soat 8:00 dan boshlanib, 12:30 gacha davom etadi. Ushbu vaqt davomida tinglovchilar qolgan maktablardagidek 18 talab fanni emas, o'z yo'nalishiga kerak bo'ladigan 7-8 ta fanni o'zlashtirishadi. Qo'shimchasiga tanqidiy fikrlash va falsafa darslari o'tiladi. Qalqon akademiyasida oshxona tizimi tariflarga ajratilgan bo'lib, birinchi tarifdagilar nonushta bilan ta'minlanadi. Ikkinchi va uchinchi tarifdagilar esa 3 yoki 4 mahal ovqatdan bahramand bo'lishadi. Fon oshxonasida harbiy taomnoma namuna sifatida olingan bo'lib, tinglovchilarni kun bo'yi energiya bilan ta'minlash uchun har bir ovqatning kaloriya va oqsillari hisoblab chiqilgan. Asosiy darslardan so'ng tinglovchilar viloyatdagi eng yirik bo'lgan sport zalda professional trener tomonidan shug'ullantiriladi. Keling endi yotoqxona haqida gaplashamiz. Tinglovchilar yotoqxonaga yetib olgach, maxsus dars xonalarida kuchli nazorat ostida yordamchi ustozlar va tarbiyachilar yordamida dars qilishadi. Yotoqxonada tinglovchilar xavfsizligini ta'minlash uchun xavfsizlik tizimlari o'rnatilgan va kunu-tun yotoqxona nazoratda bo'ladi. Farzandingizning kelajakda tanlamoqchi bo'lgan kasbi haqidagi muhim ma'lumotlarni kelgusi postimizda berib o'tamiz.